Assalomu alaykum akalar, mana Asaka yog'och bozoridan qaranglar, mana bitta to'r 3 qilib berdi. Onasi 7 metrli ekan. 3 ta qoqadi, 4 ta qoqadi, 7 ta bo'ladi как раз. Hatto chiqmaydi. Ikkovini yog'ochi bir xil. Mana. Mana, bu ham bir xil. Narxi 42 ming so'mdan berdi. Вообще arzon. 3 metrligi ham arzon, kelaverasizlar. Arzon qilib beramiz. Mana, sheraki yuklab beradi. Men yuklab beryapman. Joyimiz bo'shadi. Xudo xohlasa tushiramiz. Mana shu qoldi. Kimga qiziq bo'lsa kelaveradi. Bugun sexdan tilamiz, xudo xohlasa chiqaramiz. Shipperlar ham sotdik mana mana mashinaga. Shipperlar, azbizlar hammasidan qilib berdik. Shipper mana, azbiz mana. Hammasini qilib berdik. Kimga qiziq bo'lsa kelaveradi. Shipperlarni ham mana.